Hello friends. Kino orqali ingliz tilini o'rganish nomli video darsligimizni yangi 2-epizodiga xush kelibsiz. Bugun ham o'tgan safargi Prison Break, ya'ni qamoqdan qochish nomli kinoni davom ettiramiz. Men sizlarga kinodan kichik-kichik lavhalar qo'yaman, siz esa diqqatdan tinglaysiz va birgalikda tarjima qilib, yangi so'z va iboralar va grammatikalarni o'rganib boramiz. Tayyor bo'lsangiz, qani boshladik. I'm not asking you to love me. I already screwed up that chance long ago. I'm asking you to love yourself. I'm not asking you to love me. I already screwed up that chance long ago. I'm asking you to love yourself. Okay, endi tarjima qilamiz. I'm not asking you to love me. I'm not asking you to love me. Meni yaxshi ko'rishingni so'ramayapman. I already screwed up that chance long ago. I already screwed up that chance long ago. Men allaqachon u imkoniyatni qo'ldan boy berganman. I am asking you to love yourself. I am asking you to love yourself. Men o'zingni yaxshi ko'rishingni so'rayapman. Endi qisqacha izoh berib ketamiz. Screw up so'zi bizda gapda keldi. Bu so'zni ma'nosi barbod qilish, nimandir rasvo qilish ma'nosida keladi. Lekin biz screw up the chance deganda biz uni imkoniyatni qo'ldan boy berish deb tarjima qilib ketdik, ya'ni o'zbek tilida chiroyli chiqish uchun. Xo'p, davom etamiz. Are you kidding? I proposed to her. That doesn't take time. Are you kidding? I proposed to her. That doesn't take time. Endi tarjima qilamiz. Are you kidding? Are you kidding? Hazillashyapsanmi? I propose it to her. I propose it to her. Men uni qo'lini so'radim. Men uni qo'lini so'raganman. That doesn't take time. That doesn't take time. Bu vaqt olmaydi. Endi bu yerda bitta so'z ozgina tushunarsiz bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni propose to. Propose to bu biror kimning qo'lini so'ramoq, ya'ni turmushga chiqishini so'ramoq. Propose to. Xo'p, davom etamiz. Why'd you hire him? Keep your friends close. Your enemies closer. Why'd you hire him? Keep your friends close. Your enemies closer. Ha, birinchi gapi juda ham tez gapirdi. Ha, tushunishga qiyin bo'ldi deb o'ylayman. Lekin qayta-qayta eshitib ko'rsangiz, o'zi quloq moslashadi va tushunishga oson bo'ladi. Prosta praktik qilish kerak. Why did you hire him? Nega uni ishga olding? Why did you hire him? Nega uni ishga olding? Keep your friends close, your enemies closer. Keep your friends close, your enemies closer. Do'stlaringni yaqinda tut, dushmaning yaqinroq bo'ladi. Menimcha bu gapda hammasi tushunarli bo'ldi, shuning uchun izohga hojat yo'q deb o'ylayman va biz davom etamiz. I loved him as much as you did. Past tense for you maybe, not me. I loved him as much as you did. Past tense for you maybe, not me. Okay. I loved him as much as you did. I loved him as much as you did. Men uni sen yaxshi ko'rganchalik yaxshi ko'rganman. Past tense for you maybe, not me. Past tense for you maybe, not me. Sen uchun o'tgan zamondir balki, men uchun emas. Endi qisqacha izoh beradigan bo'lsak, bu yerda as much as, ya'ni gapda qadar, chalik ma'nosida keldi, ya'ni men uni sen chalik yaxshi ko'rganman deb tarjima qildik. Shu as much as shunaqa ma'noda keladi, ya'ni qachonki biror nimani bir-biriga solishtirib taqqoslagan paytimizda shu as much as ni ishlatamiz. Davom etamiz. He's a good man. We got nothing in common. Oh, where is this coming from, LJ? Last semester you were getting almost all A's and now he's a good man. We got nothing in common. Oh, where is this coming from, LJ? Last semester you were getting almost all A's and now he is a good man. He's a good man. U yaxshi odam. Bola gapiryapti onasiga. We got nothing in common. We got nothing in common. Bizni hech qanday o'xshashligimiz yo'q.
Endi onasi gapiryapti. Come on, where is this coming from, LJ? Come on, where is this coming from, LJ? Endi mana shu joyda come on so'zini qisirga olib qo'yganim sababi, to'g'risi o'zbekchada aniq tarjimasini bila olmadim. Buni tushuntirib berishim mumkin. Come on so'zini inglizda juda ham ko'p ishlatadi. Qachon? Mana masalan biz ham o'zbek tilida xo'p gapiramiz-ku. Come on, bro. Why are you doing this? Misol uchun, o'rtoq, nimaga buni qilyapsan? Yoki, bunaqa demagin deb. Mana shu paytlarda xo'p, come on so'zini odatda ko'proq ishlatiladi. Endi buni tarjima qiladigan bo'lsak, come on. Where is this coming from, LJ? Endi onasi aytayapti. Senga nima bo'lyapti, LJ? Last semester, you were getting almost all A's. Now? Last semester, you were getting almost all A's. And now? Nimadir demoqchi bo'lib to'xtab qoldi. Endi tarjimasi. O'tgan o'qish davrida deyarli hammas baholaring A edi. Ya'ni faqat deyarli A olayotganding. Va hozir nimadir demoqchi bo'ldi, lekin demadi. Xo'p, bu yerda A, ya'ni odatda o'sha chet elda o'qiganda, chet el universitetlarida A bu baland ball hisoblanadi, xuddi bizdagi 5 ballga o'xshagan. Endi bu yerda izoh beradigan bo'lsak, got nothing in common yoki have nothing in common. Bu odatda o'sha xarakter jihatdan o'xshashligi bo'lmaslik ma'nosida kelyapti. Have nothing in common. Xuddi gapda keldi. We got nothing in common. Bizni hech qanday o'xshashligimiz yo'q, ya'ni xarakter jihatdan biz o'xshashligimiz yo'q. Yoki we have nothing in common desangiz ham bo'ladi. Davom etamiz. I didn't kill that man, Michael. The evidence says you did. I don't care what the evidence says. I didn't kill him. Swear to me. I swear to you, Michael. I didn't kill that man, Michael. The evidence says you did. I don't care what the evidence says. I didn't kill him. Swear to me. I swear to you, Michael. Xo'p, bu gap juda ham uzun bo'ldi. Oxirlab qoldik. I didn't kill that man, Michael. I didn't kill that man, Michael. Men odamni o'ldirmadim, Michael. The evidence says you did. The evidence says you did. Dalillar sen qilding deyapti. I don't care what the evidence says. I don't care what the evidence says. Dalillar nima deyishi bilan ishim yo'q. I didn't kill him. I didn't kill him. Men uni o'ldirmadim. Swear to me. Swear to me. Qasam ich, menga so'z ber. I swear to you, Michael. I swear to you, Michael. Qasam ichaman, Michael. So'z berman, Michael. Qisqacha izoh beradigan bo'lsam, bu yerda I don't care iborasi keldi. Bu inglizda juda ham ko'p ishlatilgan iboralardan biri. I don't care, menga qizig'i yo'q, menga baribir degan ma'noda keladi. Bu iborani o'zini ishlatsangiz ham bo'ladi. Ya'ni qachonki menga qizig'i yo'q, menga baribir demoqchi bo'lsangiz, I don't care deb aytishingiz mumkin. Mana do'stlar, bu bugungi video darsimiz oxiri edi. Agar video sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang va keyingi yangi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga albatta obuna bo'ling. Aytgancha, yana bir muhim narsa, o'z fikr-mulohazalaringizni kommentda albatta yozib qoldiring, chunki ular biz uchun muhim. Keyingi videolarimizni sizlarni kommentlaringizni inobatga olgan holatda yuklab borishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.